Buning uchun sizga ikkitagina mahsulotdan juda ham oson bo'lgan retsept beraman. Uy sharoitida ko'zimiz atrofini yoshartirib olamiz va ajinlar tushishini oldini olamiz. Tushgan ajinlar ham sekin-astalik bilan ketadi. Bu retsept juda ham vitaminlarga boy va ko'zimiz atrofini tez yoshartiradi. Darrov uy sharoitida qilib oling. Buning uchun bizga avokado mevasining ichidagi danagi kerak bo'ladi. Mana pichoq bilan ikkiga bo'lib oldik. Ichida mana bunaqa danagi chiqadi. Danagi birdan archilib chiqdi, zo'r bo'ldi. Va posti danagini posti kerak emas, archib olamiz. Hozir uni mana qirg'ichdan chiqaramizda zaytun yog'iga eritib qo'yamiz. Endi bu maydalangan avokadomizni ustiga zaytun yog'i qo'shamiz. Mana shu aralashtirganimizni, aralashmamizni shisha idishchaga solib qo'yamiz. Yoki bankaga, yoki bo'lmasa og'zi kattaroq bironta shisha idishga solib, bir hafta turadi. Bir hafta quyosh tegmaydigan salqin, qorong'u joyga qo'yib qo'yasiz. Undan keyin olib uni marlidan o'tkazib, yaxshilab dokadan marlidan o'tkazib, undan keyin har kuni kechki paytda, faqat kechki paytda, kunduzi mumkin emas, quyoshli kunlarda, bahor va yozda kunduzi mumkin emas. Kechki paytda yuzingizni, ko'zingizni atrofini yaxshilab massaj qilib, surtib, singdirib, uxlashdan oldin surtasiz.